Dunyo bo'ylab har yili 4 yoshdan oshgan bolalarning katta qismida gijja va parazitlar aniqlanadi. Bunga bee'tibor bo'lish oqibatida esa turli kasalliklar xavfi ko'payib, olamdan ko'z yumayotganlar ham kam emas. Biz esa dunyodagi barcha bolalarni sog'lom va pokiza katta bo'lishlarini xohlaymiz. Shuning uchun ham Vitaway Organic kompleksini taqdim qilamiz. Umar suyultirilgan shokolad ichyapti, lekin bu shokolad emas. Organizmidan gijja va parazitlarni jigariga zarar bermasdan chiqaruvchi Antihelma kompleksi. Shohida olmali freshni judayam yaxshi ko'radi, lekin uni qo'lidagi miya faoliyatini yaxshilovchi, xotirani mustahkamlovchi, tiniqib uxlashga yordam beruvchi Neyra kompleks. Otabekni bo'yi o'rtoqlarni ichida eng balanti, chunki u har kuni apelsin ta'mli Osteo kompleksini ichadi. Bundan tashqari, Vitaway tarkibida immunitetni maksimal darajada ko'taruvchi Immuna kompleks ham mavjud. Hurmatli farzandini sog'lig'iga befarq bo'lmagan ota-onalar, bolajonlaringizni rivojlanishida eng muhim vitaminlar Vitaway kompleksida jamlangan. Ham mazali, ham foydali, eng muhimi organik, mutlaqo zarari yo'q. Batafsil ma'lumot olish va buyurtma berish uchun hoziroq ro'yxatdan o'ting.